Mana shu telefon degan balo chiqqan. Bu baloni ichida hamma narsa bor. Ijtimoiy tarmoqdan tortib boshqalargacha. Bu narsaga rosa harakat qilamiz hammamiz, lekin shundan uzdirib kitobga o'qittirish uchun qamab qo'yish kerakmikin deb ham o'ylab qoldim haligi gapingizdan keyin. Yo'q, man har xil metodikalarni qiziqib yuramanda. Qarang, ko'p xonadonlarda bizada kitob yo'qku. Ha, ko'p xonadonlarda kitob yo'q. Man eshitib yuraman, surishtirib, nima bo'lyapti deb. Bizlar xonadonimizda juda ko'p kitob bo'lardi. Erkin Bozorov o'zlari kechagida aytdilar, uyimizda, ha, eslayman, mana uyimizda ko'p kitob bo'lardi, ozgina yirtardim, uyimizda portret bo'lardi. Keyin sekin asta qiziqib kirib qoldim. Endi tasavvur qiling, xonadonimizda kitob yo'qdi. Mayli, bolalarimiz yirtsin, ustalariga chizsin. Ko'p odamlarni eshitganman, uyimizda ko'p kitob turaverardi, keyin bittasini olib sekin qiziqib o'qib ko'rdim, keyin boshqalar o'qib ko'rdim. 10 ta kitob o'qib chiqsin, jahon adabiyotlarini zo'rlarini o'qib chiqsin. Yoshlarga birinchi qiziq kitoblar berishimiz kerak. Masalan, Robinzon Kruzo, Приключения Марк Твена juda kuchli kitoblar. Ular bolalarni juda qiziqib o'qib yuboradi. Masalan, Sariq temir minib, bolalarga qiziqroq kitoblar. Keyin yana eshitib olinglar, agar o'zinglar kitob o'qimasanglar, bolalaringlarni otib tashlasanglar ham o'qimaydi.